Hürmetli vatandaşım, toxtaman yağmur yağıvatıdı. Tüzgüreken tallayanmaya kaldık geçerenler. Bugünkü liksiyemizin şuna sözü yutulundu. Endelikteki mavzu liksiyemizin endelikteki mavzusu Rusya-Yaponiya münasebetini yaxşılaş. Rusya matbuatları Shinzo Abe ecdatlarının arzusunu yerde koymasını arzu kıldı, mavzulu haber ilan kıldı. 9. ayının 29. günü bu haber Doğu Teorbiti ilan kılındı haber. Bundan başlandı. Yaponiya veziri Shinzo Abe Şərq İqtisat Münbiride notuk sözlegende Rusya-Yaponiya münasebetini yaxşılamakçı buluvatqanlığını bildirdi. Rusya'nın betaraf turuşunu kolga keltiriş Yaponiya'nın devlet stratejisi münasebetlik, belki Shinzo Abe'nin hususi amılığı münasebet. Rusya Saudigarlar Gezi 9. ayının 29. günü Yaponiya veziri Töt aralını qaytırıp eliş üçün şart-şarait hazırlaydı. Mavzuluk makale ilan kılıp Rusya Gezi'de makalede mındak görsetti. Yaponiya'nın veziri Shinzo Abe parlamento notuk sözlegende Rusya'nın nişanını belgiledi. Rusya siyasetinin nişanını belgiledi. Veziri Shinzo Abe parlamento notuk sözlegende Yaponiya'nın Rusya siyasetinin nişanını belgiledi. Moskva bilen hemkarlıkla terakki kıldırıp şart-şarait yaratıp şimaldaki töt aralını Yaponiyaga qaytırıp berdigan, qaytırıp alıdigan yoki bunun bilan ikki davlat o'rtasida tinchlik shartnomasi imzolaydiganligini bildirdi. Vatandaşlarımızga ayanki tarixdan beri bu mishkin dunyo urushining tarixidan keyin hozirgacha Rossiya bilan Yaponiya o'rtasida tinchlik shartnomasi imzolanmadi. Bunun sebepleri türlük buluşu mümkün, belki siz bilmeysiniz, men bilmeyman. Biroq asosli sebep shimaldagi to'rt orol masalasi Yaponiya qaytirib berish kerak deydi. Rossiya hozirgacha aniq javob qilmay turib keldi. Shunga bugun endi tegishli shartnomasi imzolash zarur bo'lganligi uchun endi to'rt orol masalasini hal qilishni bu qatimqi Yaponiya suhbatida kun tartibga keladigan bo'ldi degan gap. Şimaldaki to'rt orolni Yaponiyaga qaytirib berdigan, balki bunun bilan ikki davlat o'rtasida tinchlik shartnomasi imzolaydiganligini bildirdi. Yaponiya veziri Shinzo Abe 12. ayda o'tkazildigan Rusya-Yaponiya davlat boshliqlari suhbatiga intayin zo'r umid bag'ishladi. Demak, 12. ayda oldimizdagi Yaponiya-Rusya davlat boshliqlari suhbati o'tkazildi. Xabardor kishilar bunday hisobladi. Shinzo Abe o'zining siyosiy kelgusidan foydalanib, Do'tkish bilan Moskvaga yaqinlashishni qo'lga keltirmoqchi. Vezir Shinzo Abe yig'inda mundaq ko'rsatdi. Rossiya bilan suhbat o'tkazamiz. Keng doiralarda ikki davlat munosabatini taraqqiy qildiramiz. Iqtisod, to'rt orolning tavalligi masalasi diqqat vatandoshim. Iqtisod, to'rt orolning tavalligi masalasi hamda tinchlik shartnomasi imzolash qatorliq masalalar bo'yicha suhbatlashamiz. Bu yıl 5. ayda Yaponiya veziri Shinzo Abe Rossiyani rasmiy ziyorat qilganda 8 turlik hamkorlik planini o'tirib qo'ydi. Rossiya taraf buning qarta 49 turlik hamkorlik planini o'tirib qo'yib javob berdi. Belki Şərq İqtisat Münbiride vezir Shinzo Abe Rossiya ile Yaponiya münasebetini yaxşılaş jihatda ching turadiganligini yana bir qatam ko'rsatdi. Yaponiya Tashqi ishlar ministrligida hammadan xabardor kishilar mundaq ko'rsatdi. Vezir Shinzo Abe 2012-yil taxtga yetib kelgandan beri Rossiya Yaponiya münasebetini yaxşılashni boshlagan edi. 2014-yil ikki davlatning munosabati normallaşdı. Bunda qaraganda vezir Shinzo Abe'ning har qanday badal to'lashga qaramay Rossiya-Yaponiya munosabatini yaxshilamoqchi bo'lganligi ajoyib bir ish bo'lib qoldi. Demak, Rossiya-Yaponiya munosabatini yaxshilash arzusi Yaponiya uchun ajoyib bir ish bo'lib qoldi. Vezir Shinzo Abe kabinetining bir nafar a'zosi mundaq ko'rsatdi.
Yaponiya üçün aytqanda Amerika, Yaponiya birleşip Cungoga qarşı turuş jarayonida Rossiyaning betaraf turishi ve Yaponiya Rossiya hamkorligining ahamiyati intayin zo'r. Demek bu yerda xabar nima deyapti? Amerika bilan Yaponiya birleşip Cungoga qarşı turuş jarayonida Rossiyaning betaraf turishi ve shuning uchun Rossiya Yaponiya hamkorligi intayin zarur deydi. Xabardor kishilar mundaq ko'rsatdi. Jungo Janubiy dengizda bargan siri tajovuzchilik tabiatini oshkorlashga boshladi. Hatto Sinkako taqim orollar atrofiga qizil siziq chizmoqchi bo'lyotdi. Navbat tarqavish taraflar o'zini tutib olgan bo'lsa-mu, lekin vaziyat yanada o'zgarish bo'ldi. Yaponiya taraf mundaq hisobladi. Növbətli Rossiyaga yaqinlashishni haqiqiy ma'noda ishga oshira olgandimi, lekin Rossiyaning Jungo Yaponiya to'qinish yuz berganda betaraf turishini saqlab qolishmi intayin muhim. Nima deydi? Navbatda Rossiyaga yaqinlashishni Yaponiya haqiqiy ma'noda ishga oshira olmagandimi, lekin Rossiyaning Jungo Yaponiya to'qinishi yuz berganda betaraf turishini saqlab qolishmi intayin muhim. Rossiya bilan munosabatni yaxshilash Shinzo Abening saylam davrida bergan qasimi edi. Shundaqli Shinzo Abening dadasining vafoti oldida Shinzo Abega qilgan vasiyati edi. Rossiyaga nisbatan aytganda territoriya masalasi bu masalani hal qilish Yaponiya bilan munosabatni yaxshilashga qoyillik edi. Rossiyaga nisbatan aytganda territoriya masaladagi bu masalani hal qilish Yaponiya bilan munosabatni yaxshilashga qoyillik edi. Bundaq bo'lganda Rossiyaning g'arbdan bo'linib ketgandan keyinmi Beijingga tayinib qolishini tampонlashtirg'ili bo'ladi. Hozir bu yerda Rossiya Beijingga tayinib qoldi desam men qabul qilolmayman bu gaplarni. Rossiya u Yevropa davlati u. Yevropa davlatining aylanib kelib qandaqdi sabablar bilan Beijingga tayinib qilish bu mumkin emas. Ikkisini o'tirsa undaq savdo, siyosiy savdo, bundaq savdo, iqtisod savdo bo'lishi mumkin. Lekin shu narsani so'zdan avval talab qilamizki, hozirgi jahon xalqining oldida Uyg'urlar shuni talab qildiki, bu qatam Yaponiyaning vaziri Shinzo Abe apandining Rossiya suhbatida endilikda tinchlik shartnomasi Yaponiya Rossiya o'rtasida imzolamoqchi bo'lganda cho'qon bu yerda 4 orol masalasi, shimoldagi Yaponiyaning 4 orol masalasi o'rtaga chiqdi. Bu masala o'rtaga chiqqanda shuning ishininglarki, cho'qon bu masala Yalta konferensi so'zini so'rab chiqdi. Yalta sistemasi yoki shartnomasidan keyinla Rossiya Xitoy shartnomasini so'rab o'tirga chiqdi. Bu masala 4 orol masalasi bu shartnomalarga munosabatli masala. Biz Yaponiyaning vaziri Shinzo Abening xuddi yaqinda davlat mudofaa ixtiyojlari kitobida Tibet masalasi va Uyg'ur masalasi deb o'tirib qo'ygandak, bu qatim 12-oyda o'tkaziladigan Rossiya, Yaponiya yuqori darajaliklar suhbatida Uyg'ur masalasini va Rus-Xitoy masalasini, Rus-Xitoy shartnomasining masalasini 4 orolga birlashtirib o'tirib qo'yishini Yaponiyaning vaziri Shinzo Abe'dan talab qilamiz va umid qilamiz. Shundaqla Rossiya Federatsiyasining prezidenti Vladimir Putin apandi vaqt keldi. Yana kechiktirishga bo'lmaydi. Har qanday shartnoma imzolansa ya 30 yil ya 40 yil bo'ladi ekan, uning vaqti Rus-Xitoy shartnomasi imzolangan 2 qatimliq 45-yili 8-oyning 14-i, 50-yili 2-oyning 14 endi uni oshkorlaydigan vaqt keldi. Hurmatli prezident Vladimir Putin apandi. Ahmedcanimizni Uyg'urning daisi Ahmedcanni Xitoyga o'tkazib berish tarixini va qandaq ahvolda o'tkazib berganligini Xrushchevning bu tarixni oshkorlaydigan vaqt keldi. Sizga iltimos qilamiz, Vladimir Putin apand, inson bu faqat umid bilan yashaydigan maxluqdir. İnsan O'rta Osiyoliklar va qo'shimcha bizmi ham shundaq umid, shundaq kutish bilan oxiri Rossiya demokratik davlatining O'rta Osiyodagi davlatlarga, millatlarga mustaqillik berganligini ko'rdik. Biz buni urush bilan elib kelmadik, umid bilan, kutish bilan elib keldik. Hozir Uyg'urlar ham shundaq umid, kutish ichida yashayotdi. Xinjiang masalasi, Sharq Turkiston masalasi birinchi davlat Rossiya masalasidir. Şuna Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin apandi endi Sharq Turkiston masalasini o'tirib elib chiqadigan vaqt keldi. Lekin dal shundaq vaqtda, ya'ni Xinjiangning zaminidan 10 ming kvadrat kilometr
10 bin kvadrat kilometr zimini Rossiyaga ayırıp biriş nimeden direkt birdi Vladimir Putin prezident efendi. Siz şunu kabul kıldınız mı? Sebebi nime? Xitay sizin yani bir qatim Şinjan meselesiga bağlap koymakçı mı? Şinjan meselesi soda settik kılışka, siyasi soda kılışka bağlap koymakçı mı? Bu iki devlet oturusudaki iş. Bu işlerden, bu tarihten 3. devlet haberdar, 4. devlet haberdar, hatta dünya haberdar. Endi bunu iki devlet göçürüp getemezler. Vakt geldi. Hürmetli Prezident Vladimir Putin efendi vakt geldi. Delmuş günde, delmuş vakitte, del Japonya ile Rusya söhbeti, teşvik şartnamız imzalaştığın elip verildiğin söhbeti, şimaldaki 4 Aral meselesi boyunca söhbet, del Uygurlar meselesi, Mancuriya meselesi, İşki Mongol meselesi, hatta Koşamcı Çavşan meselesi bunun içinde var. Çünkü Yalta sesimizin içinde bu meseleler var. Şuna Uygur meselesini aşkarlaydığı vaktiniz geldi Vladimir Putin prezident efendi dep şundaq deyişki bizden hakkımız var. Yakında bir Xitay'nın hazır Tacikistan'a hatta baş elçisi var. Tacikistan'a her bir bazı kuruş tayarlanıp atqanlığı doğruluk haberler bazı tövendik görürüz. Ama şu yollarda eğer Rusya hükümeti, Rusya prezident Vladimir Putin 5 yıldan işitmeydiğen bolsa Xitay Orta Asya'ya kiremeydi. Şundaqla oturdu Şinjan'a 10 bin kvadrat kilometr zimini ayırıp birişin toxtamı düzenmeydi. Şuna prezident Vladimir Putin efendinin endi Uygurlar meselesi kelgende aşkarı buluşunu ve şundaqla burunki 15 Respublika 15 Cumhuriyetke Rusya bu büyük millet, Avrupa milleti qandaq muamele qilgan bolsa Şarq Türkistan meselesini ham şundaq muamele qilishini ümit qilamiz.